yangilanayotgan O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasini to'g'ridan-to'g'ri xalq konstitutsiyasi deb e'tirof etishimiz mumkin. Chunki ushbu konstitutsiya loyihasi ikki bosqichda xalqimizning fikrlari, takliflari o'rganildi. Birinchi bosqichda konstitutsiya loyihasi shakllantirilib, xalqimizdan 60 mingdan ziyod takliflar kelib tushdi. Ikkinchi bosqichda esa konstitutsiya loyihasi muhokamasi e'lon qilinib, unda ommaviy axborot vositalari, internet tarmoqlari bilan birgalikda mehnat jamoalari, mahalla faollari, ziyolilar, oliygohlar tomonidan takliflar berildi. Ularning barchasi yangilanayotgan O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida jamiyatning barcha qatlamlari, manfaatlari inobatga olinib, yangi O'zbekistonni qurish g'oyasida jamiyatni barcha qatlamlarini birlashtira oladigan yagona konstitutsiya bo'lishidan dalolat beradi. Shuning uchun ham barchangizni ushbu referendumda faol ishtirok etishingiz tarafdoriman.